Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz a'zolari. Bugun sizlarga homiladorlikning 16-chi haftasi haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Homiladorlikning 16-chi haftasida homilaning vazni 100-120 grammni, uzunligi dumg'azidan bosh uchigacha 11 santimetrni tashkil etadi. Kichkintoy endi bo'ynini tik ushlay oladi. Boshchasini yon atrofga o'girishni ham o'rgangan. Jimitning yurakchasi astoydil ishlamoqda. Jigari esa hazm qilish funksiyasini ham bajarishga kirishib ketgan. Buyrak va quvuq faol ishda turibdi. Go'dagingiz har 45 daqiqada siyib turadi. Bu davrda shifokor kichkintoyning qon aylanish tizimida nimalar yuz berayotganini sizga aytib berishi mumkin. Jimitning qon tarkibi to'liq shakllangan. Ushbu muddatda qon guruhini ham, uning resurs faktorini ham aniqlasa bo'ladi. Qonda hali ham fetal gemoglobin ishlab chiqariladi. Kichkintoy tug'ilgandan keyin yarim yil o'tgach, oddiy gemoglobin fetal gemoglobinning o'rnini bosadi. Bu muddatda kichkintoy tez o'smoqda. Qorin dumaloqlashib bormoqda. Bo'lg'usi ona esa ushbu betashvish kunlardan rohat oladi. Ikkinchi bolasiga homilador onalar homilaning ilk g'imirlashini eshitishlari ham mumkin. Bo'lg'usi onaning ishtahasi juda ham yaxshi, hojatga tez-tez borayotgani yo'q. Juda ajoyib holat. Teringiz cho'zilish sababli tirim-tirim atrofik chandiqlar paydo bo'lishi ehtimoli mumkin. Va ortiqcha vazn yig'ishga profilaktika qilishga ayni fursatdir. Homiladorlikning 16-chi haftasida nimalar yuz beradi? O'z maromida kechayotgan homiladorlik bu vaqtda biror bir og'ir yoki darmonsizlik bilan ko'ngilni xira qilmasligi kerak. Biror yumushdan keyin yengil madorsizlik va charchash sezilishi mumkin. Biroq qorinning pastki qismida og'riqli sezgilar. Ya'ni qorinning pastki qismida og'riqlar, o'zini yomon his qilish bulg'usi onani bezovta qilmasligi lozim. Agar siz shunga o'xshash holatlarni sezadigan bo'lsangiz, darhol shifokorga murojaat qilishingiz zarur. Bu paytda ko'krak kattalashadi, uning og'riq sezuvchanligi esa kamayib boradi. Bu vaqtda ba'zi ayollar uzoq kutilgan hodisa, bolaning qimirlashini sezishadilar. Homiladorlikning 16-chi haftasida homilaning ilk qimirlashi sezilishi mumkin. Ko'pincha ayol bu aynan qimirlash ekanligini tushunmaydi ham. Bolakayning bu turtkilashlari yengil g'imir-g'imirni eslatishi mumkin. Xuddi kapalaklar nozik qanotchalari bilan ichingizda pirillab o'tganga o'xshaydi. Ruhni tetik tutamiz. Germanal holat o'z maromini topgan. Ayol xotirjam va betashvish. Aksariyat onalar kuch-quvvatga to'lishib, o'y-fikrlari farahbaxsh bo'lib borayotganini his etadilar. Juda ko'p yumushlarni bajarib tashlagilari keladi. Kichkintoyning hayoti uchun xavfsirashlar ortda qolgan. Ikkinchi trimestrda bola tushib qolishi holati kamdan kam uchraydi. Agar ona irimchi bo'lmasa, kichkintoy uchun chaqaloqlar kiyim kechaklarini xarid qilaversa bo'ladi. Garchand siz hali bolaning jinsini aniq bilmasangiz ham, neytral tusdagi kiyimlarni olaversangiz bo'ladi. Bu vaqtga kelib ayol ko'pincha 2-2,5 kg atrofida vazn yig'adi. Lekin vaznining keskin tarzda ortishi hali kuzatilmaydi. Kuniga 4-5 mahal, lekin oz-ozdan ovqatlanishga harakat qiling. Nonushtani hech qachon kanda qilmang. U to'yimli va foydali bo'lishi kerak. Kechki ovqatning yengil bo'lishi esa zarar qilmaydi. Ovqatda tuz iste'molini iloji boricha cheklang.
Homiladorlikning 16 haftasida ayolning qorni ko'rinadigan darajada tashqariga do'ppayib chiqqan bo'ladi. Ikkinchi homiladorlik bo'lsa, qorin yanada ko'rinarli, ya'ni ko'rinarli bo'lib qoladi. Chunki mushak va paylar cho'ziluvchan bo'ladi. Qorindagi kindikdan qov supachasigacha tortilgan chiziqchaning ancha qorayib qolishi ehtimoldan xoli emas. Pigmentatsiya peshanada, yuzda, qansharda, ko'zlar atrofida paydo bo'lishi mumkin. Terida melanin pigmenti to'planadi, lekin u ham umuman xavfli emas. Tug'ruqdan keyin bu o'zgarishlar yo'q bo'lib ketadi. Ko'krak yiriklashgan bo'ladi. Kiyimlaringiz tor bo'lib qolmasligi va o'zingizga qulay turishi uchun kuzatib boring kiyim kechaklaringizni. Tish va milklaringizni holatiga e'tibor bering. Biror muammo tug'iladigan bo'lsa, stomatolog huzuriga boring. Zero hozir buning ayni vaqtidir. Xayr, salomat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling.